400 ming dollarlik uy effektini beradigan xonadonni atigi 149 ming dollarga xarid qilgan bo'larmidi? To'liq video obzorini ko'ramiz. Sergeli tumani Sug'diyona mahallasida 3 ta yonma-yon qurilgan kottejimizdan sotuvda bir donasi qolgan. Ko'rishimiz mumkin, ko'chalarimiz polniy asfalt qilingan, gaz, suv, svet, kommunikatsiyadan hech qanaqa muammo yo'q. Hovli qismiga avtomatik darvoza va kalitka eshigi orqali kiramiz. Naves zona qilingan, alohida avtomobil uchun bu yoqda suv zona yoki tapchan qo'yib foydalansanglar bo'ladi. Binomizning fasad qismiga o'zingizlar alohida like bosib qo'yishni unutmanglar. Polniy high-tech dizaynda qilingan. 6 ta xona, 3 ta sanuzel, splashnoy podval va oshxona qismlaridan iborat. Asosiy binoga kiraverishimizda keng hol qismi orqali o'ng qo'limizda oshxona, panoramli oynalar bilan oldi hovliga qaragan, yonida bo'lsa chiroyli podsvetkalar o'rnatilgan, zinalarimizni ko'rishingiz mumkin. Naturalniy shpon yog'ochdan foydalanilgan. Hol qismi bilan zal qismi shunaqa studiya formatda razdvijnoy eshik bilan ajratilgan. Birinchi qavatimizda umumiy sanuzel va bitta spalnya qismini ko'rishingiz mumkin. Binomizning podval qismi ham 100% sukli pol asosida isiydi. Alohida bitta xona sifatida ham foydalansanglar bo'ladi. Podvalga uyimizning isitish tizimi sukli pol sistemamizga yig'ilgan. Ikkinchi qavatga shunaqa bejirim oynalar o'rnatilgan. Zina orqali ko'tarilamiz. Men bir alaga ham o'zingizlar alohida baho berib qo'yaylik. Ikkinchi qavatimizda umumiy 4 ta spalnya xonamiz. Bitta родительский spalnya o'zida ichida umumiy yuvinish xonalari bilan birga va bitta umumiy sanuzel qismini ko'rishingiz mumkin. Yaxshi sifatli qurilgan kottej qidirayotganlarga jo'natib qo'yinglar. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqsanglar, chiroyli narxlarda baraka qilamiz.